you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. Eyes around my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, Assalomu alaykum qizli jonlar. Sizlarga muslimga kanalimga xush kelibsiz. Naqaniyatda men bugun makiyaj qilib ko'rsataman. Qizlar sabrsizlik bilan sizlarga o'zimni anaqamni ko'rsatmoqchiman. Ko'rib turganingizdek orqamda abaya kelgan menga juda ham yoqdi menga qizlar. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, obязательно Muslima shopga kirib obuna bo'linglar. Opisaniyada qoldirganman ularni ssilkalarini, Telegram ssilkalarini qoldirganman, telefon raqamlarigacha qoldirganman. Telefon raqamlariga SMS yozib, Telegramdanmi, WhatsAppdanmi, oddiy SMSdanmi bilmadim. Yozishingiz mumkin. Ismlari Shahnoza. Juda ham xushmuomalali va любой zakazingizni tezroq jo'natib, sizlarni ko'nglilarni olib yuradilar inshaalloh. Menga esa ular meni ko'nglimni olish uchun mana shunday ajoyib abayani jo'natibdilar. Abaya menga juda ham yoqdi, qaranglar. Abaya mana bu yerlarida mana orqasi xuddi pagondek. Mana bunday jemchuk bilan toshlar aralash shunaqa tikilgan. Tikilishi bilmadim, ruchnoy tikilganmi yoki mashinkada tikilganmi, lekin ipda tikilgan. Har bittasi ipda o'tkazilgan. Juda ham chiroyli abaya ekan. Abayaning ichida o'zini ro'moli bor. Mana bunday ro'moli bor va remenchasi bor. O'zi uzun. Keyin undan tashqari mana bu yerida mana bunday taqib qo'yadigan qistirib taqib qo'yadigan tugmachalari bor. Juda ham chiroyli abaya. Haliroq sizlarga kiyib ko'rsataman buni. Hozir esa makiyaj qilamiz birgalikda. Ha, yana bitta narsa aytib o'tmoqchi edim. Mana bunday juda ham chiroyli ro'mol jo'natdilar. Tayyor ro'mol, buni ham o'rab ko'rsataman sizlarga. Chistiy arabskiy bular. Abaya ham, ro'mol ham chistiy arabskiy. Arab emiratligidan xos sizlarga emblemalarini ko'rsataman. Mana juda ham качество, вообще супер качество. Haqiqatan ham dubayskiy narsa zo'r ekan. Ну, oldin ishlatardim dubayskiy narsalarni, oddiy anaqa nima deydi, butik narsalar, lekin abayalar ishlatmas edim. Ro'mollar dubayskiy olmas edim. Mana yaqin o'rtadan buyon dubayskiy narsalarga qiziqishim boshlandi. Ovozlari eshitilmaydi bizga. Xullas, sizlarga aytmoqchi bo'lganim, ular yana menga dubayskiy serum jo'natdilar. 14 karatli gold serum. Mana bunday ko'rinishda halol. Mana orqasida arabcha yozuvlari bor. Mana juda ham yaxshi deb o'ylayman, chunki hozirdan korobkasini ushlashim boshqacha bo'lyapti. Mana bunday ichi ko'rinishi.
mana hozir buni ochamiz. Qanaqa qilib ochiladi endi bu yog'iga? Toycha pastadan tortib ochamiz. Vau. Wow. Buni orqasini o'qib chiqdim boya. Ishlatishdan oldin chayqab yuborish kerak debdi. Endi buni ochamiz. Gialuronova kislotaga boy va tillarangli emas, umuman tilla ishlatilgan, ichida tillasi bor. Shunaqa serum. Buni ertalab va kechqurun muntazam har kuni surtiladi yuzni namlantirish uchun. Undan tashqari makiyajdan oldin ham ishlatsa bo'ladi. Serum juda ham unikalni narsa. Hamma narsaga ishlatsa bo'ladi. Ko'zni tagiga ham sursa bo'ladi, labni ustiga ham sursa bo'ladi. Восстанавливающий, ya'ni tiklab beruvchi xususiyatga ega serum o'zi aslida. Endi qo'llarga mamda qil. Vau, hidi zo'r ekan. Ух ты. Haqiqiy Arabistonning hidi kelyapti. Sizlar ham kosmetika boshqa joydan kelsa, o'sha joyni представить qilib surtasizlarmi? Mana shunaqa. Shu zo'r ekan. Yana azina surtaylik chetamanga. Oytavo yuzingni kamlik qildi. Yaxshilab ulajniyat qilamiz. Ko'zlarni atrofini. Ancha bo'ldi serum ishlatmay qo'yganimga. Videolarimda faqat primer ishlatib serumdan vaqtincha voz kechib turgan edim, chunki vaqtincha serumdan o'rtada voz kechib turish kerak. Bo'lmasam koja o'sha narsaga o'rganib qoladi. Shuning uchun har xil zamonda serumlar juda ham qimmat turadi. Shunisi bilan ko'pchilik ola olmasligi mumkin. Lekin men bu bilan ola olmayman demoqchi emasman. Teriga ham ba'zida dam berib turish kerak. Yuzim shunaqangi tez ichib qo'yibdi-ki. Azina surtamiz. De. Va rolikimizdan foydalanamiz, yaxshilab massaj qilamiz. Ух ты, hidi вообще super hidi bor ekan. Rolik ishlatganim sababi yuzdagi har xil ajinlarni paydo bo'lishdan ham saqlaydi, keyin yuzni yaxshilab qattimlashtirib beradi, shetirib beradi desam bo'ladi. Hazillashmayman. Ну, endi shalpaygan, alchaygan yuz bo'lmaydi-da. Tarang turadi. O'shanga xizmat qiladi bu narsa. Yuzni yaxshilab anaqa qilish kerak. Ko'zni oldini qilayotganda ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu rolikni, mana bu cheti kipringingizni tortib yuborishi mumkin. Keyin arillab qolasizlar. O'shaning uchun mana bu yerni ham massaj qilib turish kerak. Massa gubni mana qani doq qilib chiqarish kerak. Doq qilib chiqarish kerak. Xullas, to yedirilguncha surtish kerak. Aslida любой процедура yog'li, masalan, uchun bir yog'lar sursanglar, foydali yog'lar shunda ham rolik ishlatsanglar yaxshi, har tomonlama yaxshi-da xullas. Xo'p, endi Maybelline New York'ni BB kremidan ishlataman. BB kremini men har doim ko'rsatib kelganman sizlarga. Mana bunaqa ko'rinishda. Xolasizlar kisticha yordamida, xolasizlar qo'l yordamida surtib olishingiz mumkin, farqi yo'q. Endi bo'lsa xo'l gubkacha bilan urib chiqamiz. Tonalik krem yaxshi yotishi uchun.
пешенанге тональный крем тек кетті қаттан тейді хайранма. Юзімізге пудра суртамыз, а? Пудра, любой пудра болса болды, манда рассыпчатый пудра, никсники. Кейін яна бітті кичкіне пудра чабор. Бар минералист деген пудра чабор. Бұны коттасы сатады, манге пробник жонатшыкен. Манге жүрдейім яқты бұл пудра. Озы $32 тұрады. Нымас білен яқты, ман бұны айнан шу кичкіне анақасыны алып, козымны тегеге суртама. Стрелка чызгенімді бұттын күн хич нәрсе қымады, умум ман боялмады. Күлгенді стрелка тегеді ең пас томондегі анақаге тереге. Ошанды боял ватуды, даже туш боялмейді, шу дәрежеді, даже қалам боялмейді, жүдейін, яқшы екен. Сізге тавсия қылыман, шу бар минералісінің анықы көрініші. Пудраны сұрдым, енді қошымны бояп оламан. Қошымны боялышыны қанақалегіні көрсатеман, шының үшін сілеге көрсатып отырмейман. Бұдан бітті олдыңгі видеоымда, ұшанды көрсатен едім. Албатты көрейлі, сылқасыны қолдыраман деп бады. Енді бізге қандай райын керек болады. Енді бізге мана бұнда молочный райын керек болады. Сүтіні бояп чықамызды. Стрелка чизиши бошлаймиз. Стрелка чизиш учун манда L'Oréal Parisni mana bunday подводкасы бор. Номери 171 деп номланган. L'Oréal Parisniki бу қизлар. Ичи сурмага ўхшаб кетади. Жуда ҳам менга ёқди бу L'Oréalni mana шу нимаси. Қуриб ҳам қолмайди. Maybellinniki lekin қуриб қолади. Конкретно қуриди. Hozircha kichikroq qilganingiz ma'qul, chunki keyin katta qilsangiz qiynalib qolasiz. Endi ikkinchi tomon. Bo'ladi. Burnimizni mana bunda tortamiz. Keyin ko'zimizni qo'yib yoramizda. Mana bu chetki tomon bor, mana shu chet ichki tomonni chetidan tortamiz. Mana shunday qilib, hozir qo'limni izi qolib ketdi, hozir to'g'rilayman buni. Mana shunaqa qilib tekis qilib chiqaramiz. Bana uşu kozlarımız uzgardı, uzun boldı. Kleopatra koz, dizem boladı. Kozumge boyaki pudra çanını sürtemen. Ehtiyat korlik bilen. Sürtüş kere. Kozumuzu üstüge sürtemize. Sababı kozumuzun üstü çizik çizik bolup komiydi ve kozumuzun üstüge otup komiydi. Mana ko'zimizni bo'yab oldim. To'y ko'zimni bo'yab oldim. Endi ko'zimni tepasiga soya shaklini beraman. Mana bu yerga. Juda ham kerakli bu narsa men uchun. Shu sababdan berishim kerak. Xo'p, mana bu rangidan olaman. Anastasia Beverly Hills'ni Jackie Aina degan paletkasi bu. Любой палетка olib ishlasanglar ham bo'ladi, farqi yo'q. Так, кейін круговой движение білін. Нежный қылып қойымыз. Стрелканы атрофыге тортамызы. Шынақасыға бойап оламызы.
qoshlarini ko'targan holatda bo'yash kerak ko'rasan. Endi yanada o'sha rangdan yaxshiroq qilib olib, yana bo'yab boraveramiz. Keyin mana bu koричневый rangni olib, yana mana bu yerini bo'yab boramiz, bu yerga keltiramiz. Jon. Etma video bo'lmaydi. Endi mana bu rangini olamiz, snejinka rang olamiz edi. Snejni qilib qo'yamiz. Va bronzer surtaman. Too Faced firmasining bronzeri. Ko'rasan qanchalik yuzim osonlashdi. Burnimizga ozgina skulptur chizib yuboramiz. Manchin orqali chizaman, chunki bronzerimning ustida zarlari bor, shu sababdan zarlari burnimni yaltiratib qo'yishi mumkin. Shuning uchun uni ishlatmayman. Endi labimni bo'yab olaman. Mana bu kipriklarni ishlataman. Kipriklarni ishlataman. Ha, aytgancha ko'zimi tagiga ham surtish esimdan chiqib qolibdi. Mana bu rangdan ishlatamiz. Mokrый asfalt rang. Ana endi ko'zlarimizni ichiga ham patotka surtamiz. Qora matvey ten bilan yanada go'zallashtiramiz. Tartisni kini ishlataman. Ro'molni ko'rsataman. Ro'mol mana bunaqa. Mana bunday kiyiladi. Keyin bo'lsa, taxan tegi bilan mana olib kelamiz deb. Mana gulini ham chiroyli qilib chiqasamiz. Hech narsa o'tkazmaymiz. Shunda o'zi turadi. Mana qizlar, makiyajim o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Albatta Muslima Shop'ga obuna bo'lib, Telegram kanaliga va Shahnoza opaga yozinglar. O'zbekcha yozinglar. Xohlasanglar o'rischa yozinglar, farqi yo'q. Xullas zakaz qilib olinglar, shunaqangi go'zal, chiroyli abayalardan.
can find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Keyingi videolarimgacha ko'rishguncha xayr. Omon bo'linglar.